Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan falsafa mashg'ulotlarimiz davom ettiramiz. Falsafa mashg'ulotlarini sizlarga Buxoro davlat universiteti tarix va madaniy meros fakulteti islom tarixi va ma'noshunosligi falsafa kafedrasi o'qituvchisi Murtazoyev Shahobiddin Bahriddinovich olib boradi. Bugungi mavzumiz quyidagicha nomlanadi: ontologiya, gnoseologiya va ong falsafasi. Mashg'ulot davomida ko'rib o'tadigan rejalarimiz: borliq tushunchasining mohiyati va ma'nosi, harakat tushunchasi, fazo va vaqt, materiya mavjudligining obyektiv shakllari. Ikkinchisi, inson olamining tarkibiy qismi: odam, inson, individ va shaxs tushunchalari. Uchinchi rejamiz, bilish muammosining falsafada qo'yilishi va hal qilinishi, ya'ni haqiqat tushunchasini ko'rib o'tamiz. To'rtinchisi, ong yuksak darajada shakllangan materiya ko'rinishi odamzod miyasining mahsuli sifatida deb nomlanadi. Ontologiya bu asosan borliq va yo'qlik muammolari bilan shug'ullanadigan fan bo'lib hisoblanadi. Atama falsafada faqat 17 asrdan beri ishlatilib kelinadi. Har qanday falsafiy dunyoqarash negizi demak ham hisoblanadi. Ontos, ya'ni borliq, logiya, ta'limot degan ma'noni bildirib o'tadi. Ushbu atama 17 asrdan beri ishlatilib kelinadi deb aytib o'tdik, lekin borliq to'g'risidagi qarashlar juda qadimga borib taqaladi. Ya'ni insoniyat paydo bo'lishi, insoniyatning tafakkur qilish boshlashi, olam to'g'risida qarashlarni paydo bo'lishi bilan demak borliq haqidagi fikrlarni ko'rsatib, shuning uchun ham har qanday falsafiy dunyoqarashning negizi bo'lib hisoblanadi deb aytib o'tiladi. Borliq shakllari quyidagiga bo'linadi: tirik tabiat, notirik tabiat, ijtimoiy borliq va inson borlig'iga bo'lib hisoblanadi. Notirik tabiat degan inson avvaldan demak notirik tabiatga jonsiz bo'lgan demak buyumlar jonsiz tabiat bo'lib turadi. Tirik tabiat esa insoniyat yashaydigan, yo bo'lmasa hayvonot, nabodot yashaydigan olam bo'lib hisoblanadi. Tirik tabiatni o'zi ham demak ikki qismga bo'linadi: birinchisi tabiiy, ya'ni insoniyatning faoliyatsiz yaratilgan bo'lsa, ikkinchisi esa insoniyatning faoliyat natijasida yaratilganligini ko'rib o'tish mumkin bo'ladi. Har qanday demak borliq shakllari asta-sekinlik bilan borib bu demak notirik tabiatga aylanadi. Xo'p, ontologiya borliq falsafasi asosiy masalalar: borliq va yo'qlik masalasi, mavjudlik va nomavjudlik tushunchalari bilan ifodalanadi. Borliq deganda yo'qlikdan yo'qlikkacha bo'lgan chegara deb ta'rif berib o'tiladi. Borliq nima degan savolga javob bergan vaqtda, yo'qlik esa hech nima deb javob berilgan. Tirik tabiat borlig'ining ikkinchi darajasi bu ruhsiz jismlar borlig'i, ya'ni barcha predmetlar, hayvonlar va o'simliklar kiradigan bo'lsa, yuqorida aytib o'tganim. Ikkinchisi esa inson ongi borlig'i, bu muayyan odamlar borlig'i, ijtimoiy borliq va ideal borliq bo'lib hisoblanadi. Muayyan odamlar borlig'i bu ma'lum bir insonlarni o'ziga tegishli bo'lgan borliq, o'zining olam bo'lib sanaladi va har qanday insonda ham xuddi shunday o'zining olam bor. Ikkinchisi ijtimoiy borliq bo'lib hisoblanib, insonlarning o'zaro ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy huquqiy munosabatlarga kirish natijasida vujudga kelgan borliq bo'lib hisoblanadi. Xo'sh, harakat nima? Harakat degan savolga javob berishdan avval demak, harakat har qanday o'zgarish bu harakat deb yuritiladi falsafada. Har qanday o'zgarish harakat shakllari, ya'ni harakat shakllari mexanik va ijtimoiy bo'lishi mumkin. Xo'sh, va yana fizik, kimyoviy va biologik harakatni ko'rishimiz mumkin. Bulardan eng murakkabi ijtimoiy harakat bo'lib hisoblanib, ijtimoiy harakatning mohiyatini har doim ham bir xil to'g'ri va aniq baholay olmaymiz, chunki insonlar o'rtasidagi ijtimoiy munosabatlar, ya'ni iqtisodiy, siyosiy, huquqiy, axloqiy munosabatlar hamisha o'zgarib turganligi uchun ham ijtimoiy harakatni demak biz bashorat qilishimiz mumkin, lekin aniq to'g'ri aynan shu harakat doimiy davom etadi deb ayta olmaymiz. Harakat demak ko'zga tashlanadigan va tashlanmaydigan bo'lib hisoblanadi. Ko'zga tashlanmaydigan bu yer osti ro'y beradigan geologik harakatlar nazarda tutilishi mumkin. Falsafa tarixida inson muammosi: inson deganda demak quyidagicha ta'rif berib o'tiladi. Inson bu bio ijtimoiy sotsial mavjudot, yoki o'zida biologik ijtimoiylik va biologik psixologik va sotsiologik xususiyatlarni o'zida qamrab olgan mavjudot sifatida qarab o'tiladi. Chunki hayvonda ham biologiya va psixologiyasi mavjud, ya'ni biologik tana tuzilishi, ruh mavjud bo'ladigan, ya'ni biologiya
psixologiya esa ruhiyat bo'lib hisoblanadi, ijtimoiylik esa faqat insonga qo'llaniladi. Shuning uchun ham biopsixik ijtimoiy mavjudot deb insonga ta'rif berib o'tiladi. O'zida biologik, psixologik va ijtimoiy munosabatlarni qamrab olgan jonzot sifatida. Inson har safar mutafakkirlar diqqat markazidan o'rin olar ekan, uning mohiyatini yangi tarixiy sharoitda va yangicha nuqtai nazardan anglab yetishga harakat qilib, uni qayta va qayta yangidan kashf etganlar. Pirovardida falsafa fanida insondan murakkabroq va ziddiyatliroq predmet yo'q deb hech mubolag'a bo'lmaydi. Mashhur fransuz faylasufi Rene Dekart 1516-1600 yillarda yashab o'tgan hisoblanib, asarlarida inson mohiyatini masalasiga nisbatan butunlay o'zgacha yondashuvga duch keladi. Insonni fikrlovchi narsadir deb hisoblaydi va yo bo'lmasa Schopenhauer inson tabiat xalturasi deb ham ta'rif berganligini ko'rish mumkin bo'ladi va insonga turli xil davrlarda turli xil ta'riflarni uchratish mumkin bo'ladi. Insonni tabiatning gul toji sifatida ham ta'riflangan davrlar mavjud. Insonni o'rganishga nisbatan boshqa ko'p sonli demak yondashuvlar mavjud bo'lib, ular asosan quyidagi demak ikkiga bo'lish mumkin: introvertiv va ekstrovertiv. Introvertiv va insonning ong, jon, ruhiyat, instinktlar, nuqsonlar, fazilatlar kabi muhim xususiyatlarni tahlil etib, uni ichdan tushunish, anglab yetish nazarda tutadi. Ekstrovertiv esa insonga nazar tashlash, uning mohiyatini tahlil qilish, go'yoki sirtdan amalga oshiriladiki, buning natijasida diqqat markazlarida uning ijtimoiy va tabiiy mohiyati o'rin oladi. Tegishli mo'ljallarga muvofiq insonning xudo, kosmos, universum va shu kabilar bilan aloqasi tahlil qilib o'tiladi. Bir so'z bilan aytganda, insonni demak o'rganishga nisbatan introvert, ya'ni ichki, ekstrovert tashqi yondashuv demak asosida bilsa bo'ladigan qarashlar mavjud. Yarim ming yillik tarixida mobaynida insonga juda ko'p ta'riflar va tavsiflar berildi. U ko'p sonli sinonimlar orttirdiki, falsafiy tahlilning boshqa biror bir obyektida bunday holga duch kelish mumkin emas. Zero falsafa tarixida insonga mana ekranlaringizda ko'rib turganingizdek quyidagi ta'riflarni kiritish mumkin: aqlli mavjudot, siyosiy hayvon, o'zlikni anglash qobiliyatiga ega mavjudot, ma'naviy va erkin mavjudot va hokazolar sifatida talqin qilingan, yo bo'lmasa mehnat qurollari yasovchi hayvon, hayotning soxta qadami, tabiat gultoji, hayotning boshi berk kechasi kabi ta'riflarni ko'rish mumkin bo'ladi. Inson demak faoliyat nazarda, faoliyatning tuzilishi, ular demak maqsadlar, vositalar, ehtiyojlar va motivlarga bo'linishi mumkin bo'lib hisoblanadi. Keyingisi esa gnosologiya. Gnosologiya sof falsafiy kategoriya bo'lib, uning nomi yunoncha gnos bilim, ilm va logos ta'limot, fan so'zlaridan kelib chiqqan bo'lib, so'zma-so'z ma'nosi bilish haqidagi ta'limot, ya'ni ong haqidagi ta'limot deb ko'rish mumkin. Gnosologiya fanida o'rganiladi: insonning dunyoni bilish imkoniyati, insonning o'zlikni anglash jarayoni, bilishning bilmaslikdan bilim sari yuksalishi, bilimlar tabiati va ularda aks etuvchi narsalarning o'zaro tabiati. Bu demak gnosologiya fanida o'rganiladi. Asosan dunyoni bilish mumkinmi, yo'qmi deb demak fikr yuritilganda, gnosologiyada quyidagi oqimlar yuzaga kelgan: birinchi, optimistlar dunyoni bilish mumkinligini ta'kidlaydilar; agnostiklar aksincha buni rad etadilar; skeptiklar bilimning haqiqiyligiga shubha bilan qarovchi kishilar bo'lib hisoblanadi. Bilim shakllari: o'yin vositasidagi bilim, ilmiy bilim, falsafiy bilim, mifologik bilim, ijtimoiy bilim, shaxsiy bilim, diniy bilim, kundalik bilim va badiiy bilimga bo'linadi. Haqiqat nima degan savolga to'xtalib o'tadiganimiz, Naqshbandiy haqiqat bu Allohni anglashdir deb aytib o'tadi. Beruniy haqiqat bilimning voqelikka muvofiqligini nazarda tutadi, ya'ni aytilgan fikrning aynan o'sha yerda bo'lishi yoki mos kelishidir. Yegil g'oya o'zining to'liq va muayyan ko'rinishida o'zida va o'zi uchun borliqqa ega bo'lgan haqiqatdir deb aytib o'tadi Aristotel. Haqiqat mulohaza va amaldagi holat. Foma Akvinski: haqiqat yolg'on narsalardan emas, balki aqlda mavjud bo'ladi. Hamma narsa o'zi bog'liq bo'lgan aqlga munosabati darajasidagina haqiqiydir deb aytib o'tgan Platon: g'oyalar dunyosiga mos keluvchi g'ayritabiiy mustaqil ideal mohiyat inson bilimi, jonning shu g'oyalar dunyosi bilan mushtarakligini aytib o'tadi.
haqiqat shakllari mutlaq haqiqat predmetni kelajakda to'ldirilishi yok, unga aniqlik kiritilishi mumkin bo'lmagan tarzda to'la mukammal bilishdir. Yo bo'lmasa o'zgarmas. Masalaga demak mutlaq haqiqat deyish mumkin. Obyektiv haqiqat bilimlarimizning inson yoki insoniyatga bog'liq bo'lmagan mazmunini. Uchinchisi nisbiy haqiqat borliqni asosan to'g'ri aks ettirishda obraz obyektga uncha mos emasligi bilan ajralib turadigan bilim shakli demak. Isbotlash esa fanning u yoki bu qoidasining haqiqiyligi yoki soxtaligini aniq ravshan bo'lmaydi. Ya'ni ko'rsatish mumkin bo'lgan narsani isbotlashning hojati yo'q. Iroda inson ruhiyatining har xil demak shakllari orasida subyektning o'z faoliyatini o'zi tartibga solishi muhim ahamiyatga ega bo'lib turadi. Iroda deb aytib o'tiladi. Ya'ni hamma narsa inson o'zining demak irodasi orqali amalga oshirishi mumkin. Ishonch esa insonning qadriyatlari va mo'ljallari dunyosida biron bir narsa yoki hodisaning haqiqiy deb qabul qilinishi muhim ahamiyatga ega. Inson hayotda demak nimagadirga ishonadi va o'sha ishonch orqali demak o'zining ideallari sari intiladi. Ideal proart kelajakning muayyan obrazi emas, balki qayta ko'rilishi mumkin bo'lgan har xil nazariy va boshqa tasavvurlarning kelajakda qaratilgan majmui. Ya'ni inson o'z irodasi bilan o'z hayotini tartibga soladigan bo'lsa, shu tartibi natijasi o'zilayotgan tartibimiz insonda nimagadir muayyan bir narsa ishonch paydo bo'ladi. Ishonch orqali esa inson o'zining kelajagini yoki idealini yoki kelajakda bo'ladigan hodisalarni ko'rishga harakat qiladi yoki shu orqali demak kelajakni qurib boradi. Falsafada qonun tushunchasi uning mohiyati degan ko'rib o'tishimiz mumkin bo'lsalar-da, falsafada qonun odamzod qonunlar orqali olamning sir asrorlarini bilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Falsafiy qonunlar dunyodagi o'zgarishlar paydo bo'lishi va yo'qolishlar, rivojlanishi va taraqqiyot mexanizmlarini anglab olish imkonini beradi. Qonun muayyan shart sharoitda voqealar rivojining xususiyati va yo'nalishini belgilaydigan, ma'lum bir qat'iy natijani taqozo etadigan obyektiv dunyodagi narsa va hodisalarning muhim, zaruriy, umumiy, nisbiy, barqaror munosabatlari ifodasi bo'lib hisoblanadi. Chunki qonunni bilmaslik jazodan qutqarmaydi. Biz qancha ko'p demak tabiat qonunlari mavjud va jamiyat qonunlari mavjud. Biz qancha ko'p tabiatning demak qonunlarini kashf qilib borsak, shunchalik qonun doirasida erkin bo'lib hisoblanamiz. Erkinlik bu anglangan zaruriyat deb nomlanadi. Inson demak qancha qonunlarni bilsa shuncha erkin bo'lib hisoblanadi. Qonunlarni bilmasa yuqorida aytgan jazodan qutqarmaydi va insonlarni erkin ham qilib qo'ymaydi. Falsafada asosan quyidagi qonunlar mavjud bo'lib hisoblanadi. Birinchisi qarama qarshiliklar birligi va o'zaro kurash qonuni, ikkinchisi miqdor va sifat qonuni deb olib aytib o'tiladigan bo'lsa, uchinchisi inkorni inkor yoki inkorni inkor dialektikasi ham deb nomlanadi. Xo'p, falsafada yana kategoriyalarda ham tushuncha mavjud. Kategoriya yunoncha kategoriya ta'rif, mulohaza, borliq hodisalari va unda hukm suruvchi munosabatlarni muhim tipik mazmunda o'zida aks ettiradigan o'ta keng tushuncha bo'lib hisoblanadi. Kategoriyalar fan kategoriyalar, falsafiy kategoriyalar va ayrim ilmiy kategoriyalarga bo'lishish mumkin. Dialektikaning asosiy tushunchalari ular ya'ni juft va to'q kategoriyalarga bo'lib o'tdik. Biz sizlar bilan juft kategoriyalari haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ular sabab va oqibat, sabab va oqibat dialektikasi, sinergetika, sababiyat haqida, imkoniyat va voqelik, imkoniyatning turlari real va formal, abstrakt va muayyan bo'ladi. Mohiyat va hodisalar, sifat va miqdor, me'yor, bahona va shart, zaruriyat va tasodif, zaruriyat va tasodif dialektikalar. Ularni demak juda ko'p davom ettirish mumkin bo'lib hisoblanadi. Bevosita sizlar bilan mashg'ulotimizni shu yerga kelganda yakunlaymiz va keyingi mashg'ulotlarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Har qanday savolingiz bo'ladigan bo'lsa, demak menga o'z elektron pochtamga demak savol yo'llashingiz mumkin bo'lib hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun esa katta